bolam uchun nima qilsam bo'ladi, bolam uchun nima qilsam bo'ladi, duo qiling. Qanaqa duo qiling? Yozib oling. 1. Juma kuni asr namozi paytida bolam uchun 1 so'rayman buni, 2 so'rayman buni, 3 so'rayman buni. Kimdan so'raydi? Allohdan so'raydi. Yozib oladi. Nimaga yozib olmasi kerak? Boshlig'ini oldiga yozib kiryapti-ku. Allohning qarshisiga ham yozib olib chiqsa bo'laveradi. Allohim, bolam uchun men buni so'rayman. 1. Ikkinchisi buni so'rayman. Uchinchisi buni so'rayman. Keyingi hafta yana boshqa narsalar yozib, har hafta 1 soat ajrata olsak, biz uni rostdan istayotgan bo'lamiz. Shu 1 soatni ajrata olamizmi? Kuchimiz yetadimi shu 1 soat? Men har hafta 1 soat bolalarimni faqat duo qilaman. Millionlar sarflab olaman. Million sarflash osonda bizga. U borda bizda. Hatto shuni ham birovga aytsak, bolam duo qiling. U unaqa emas, do'stlar. Ota-ona bolasiga bir narsa istasa, chin dildan istaydi. Hech kim bolasiga yolg'ondan bir narsa istamaydi, chin dildan istaydi.